Assalomu alaykum. Bu videomuzda sizlar bilan propertylar va value'larni birinchi qismi fontlar haqida gaplashamiz, ya'ni o'sha yozuvlar. Undan birinchi scope degan narsani o'rganib olsak, scope deb yoziladi. Dasturlashda juda ham qo'llaniladi. Bu qanday qilib bitta element ikkinchi elementni ichiga kirgani yoki yonma-yon turishlarini qoidalari bo'ladi. Masalan, body qismida division. İki madde division açıp olamaz. Bana. Body qismini iki de kısımda buldum. Şimdi body kısmı en birinci, en katta uşa parent dedi. Otası mı, onası mı deyiladi. Şimdi o'sha body qismi eng asosiy qism bo'lgani uchun eng katta uni ichiga qolgan qismlar kirgan. O'sha uchun body qismida biror o'zgarish berilsa, ichidagi hamma qismlarga ta'sir qiladi. Keyin mana bu divisionga, birinchi divisionga o'zgartirish kiritsam, buni ichidagi, ya'ni o'zi division o'ziga ham, ichidagi narsalarga ham ta'sir qiladi. Bu divisionni bu divisionga kiritilgan stylni bironta o'zgartirish kiritilsa, ikkinchi divisionga ta'sir qilmaydi. Bu faqat ichidagi narsalarga ta'sir qiladi. Endi body eng asosiysi ekan, uni ichiga division, ikkita division kiritilgan va birinchi division ichiga h, mana bu paragraf kiritilgan. Xuddi shunday paragrafga ham o'zgartirish kiritilsa, bu hech qaysiga ta'sir qilmaydi. Faqat mana bu divisionlarga ham, bodyga ham ta'sir qilmaydi. Faqat paragrafni ichidagi kontentiga ta'sir qiladi. Endi mana o'chirib tashlayman. Bitta division ochib, ichiga paragraf. Endi qanday qilib fontlarni o'zgartirishni o'rgataman. O'sha fontlar yozuvlarni stillari. Body qismida ikkita division ochib olaman. Buni birinchi divisionga ID beraman. Birinchi deb yozib qo'yaman. Birinchi degan ID. İkinci division'a ikinci ID'sini beraman. Endi mana bu yerda ikkalasini ham select qilib olib style'larni o'zgartiraman. Birinchi va ikkinchi. Yana body qismini ham select qilib olaman. Ya'ni mana bu body elementini select qilganimda hammasiga o'zgartirish kiritish uchun. Body. Mana bu ikkita tekstni yozgan paytim mana bu yozuv kelib chiqdi. Endi body qismida bitta fontni o'zgartiraman. Farqini sezasiz o'shanda. Fontni, mana bu fontni o'zgartirish uchun font family ishlatiladi. Masalan, boshida bir Arial deb qoldiraman. Arial. Mana bu Arial Helvetica Sans Serif. Va Control C'ni bossam, mana bu fontlarni stili o'zgardi. Ya'ni o'zi o'zgartirilmagan payt Times New Roman fontida turadi. Hozir biz o'shani Arialga o'zgartirdik. Body qismida yozgan edik shu narsani. Butun body mana bu brauzerdagi hamma narsasi body qismida yozilgani uchun ham o'sha hamma nima yozsak, o'sha hammasi ana shu qoidaga bo'ysunadi. Masalan, buni olib tashlab
az Times New Roman kapitte. Birinci division'ni ichiga yozsa, faqat birinci division'daki narsalar o'zgaradi. O'sha fontlari o'zgaradi. Endi bir fontlar haqida, o'sha font family haqida qisqacha bir gaplashib o'tsak. Mana fontlarning 3 xil turi bo'ladi. Ya'ni serif, sans serif, undan keyin monospace. Bularning farqi shundaki, sans serifni oxirida mana bunaqa ilgaklar bo'ladi, kichkina chiziqchalar, masalan, mana S da chiziqchalar bor, Y da tugash joyida kichkina chiziqchalar bor. Ana shu serif turi, fontlarning serif turi bo'ladi. Sans serif esa oxirida o'sha chiziqchalar bo'lmaydi. Yana monospace degani bor. Bu ham bir fontlarning bir turi. Ular har bitta harf uchun bir xil joy ajratiladi. Masalan, M harfi uchun ham bir xil. Masalan, men bu M O harfidan sal kengroq yozilmagan, chunki bu bir xil joyni oladi. I harfi yozilsa ham, u uchun ham xuddi shularga ajratilgan joy kabi I harfi, ya'ni ingichka harf I o'sha uchun ham bir xil joy ajratiladi. Masalan, hozir ko'ramiz. Mana bir rasmda ko'rsak bo'lar ekan. Mana serif o'sha ilgaklar bor. Monospace esa har bitta harf uchun bir xil alohida joy ajratilgan. Endi fontlarning asosiy turlari shu 3 ta ekan. Bularning hammasida alohida font familylari bor. Ya'ni mana bu Arial, Helvetica, Sans Serif. Yo, Arial, Helvetica degan font familylari bor. Yana Times New Roman ham bor. Endi men o'zim ko'p ishlatadiganim ana shu Arial va Helvetica bo'ladi. O'z xohlagan fontingizni ana shunda men bu kolon qo'ygan paytingiz men bu variantlar chiqib keladi. Xohlaganingizni tanlab, o'sha o'zgartirib ko'rishingiz mumkin. Masalan, agar o'zgartirmasangiz, Times New Roman turadi. Mana bu Times New Roman. Default dedi bu. Agar o'zgartirmagan biror man o'zgartirmasangiz, default bo'lib qoladi ana Default ko'p ishlatiladi. Mana default ishlatib ketaman undan keyin. Default bo'lib Times New Roman turadi qisqasi. Buni Arial qilib qoldiramiz. Ana shu Arialni olib body qismiga o'tkazib qo'yaman. O'sha yangi elementlar hammasi ochilgani Arial bo'lib qolish uchun. Mana hammasi Arial bo'lib qoldi. Endi mana bu birinchi divisionni masalan bizlarga fontni men bu yozuvini hajmi yoqmasa, men size dedi, baland kattaligi yoqmasa, buni ham o'zgartirishimiz mumkin. U uchun font size elementini yozib, propertiesini yozib, mana font size unga piksel bersak bo'ladi. By default o'sha o'zgartirilmagan payt 16 piksel qoladi. 16 piksel bo'lib turadi mana. 16 piksel deb yozgan o'zgarmadi. Chunki o'zi 16 piksel bo'lgan. Shuni kattaroq qilmoqchi bo'lsam, 24 piksel yozishim mumkin. Mana katta bo'lib ketdi. Endi ularni foiz bilan ham bersam bo'ladi. 100% beradigan bo'lsam, 16 piksel degani 100% degani. Masalan, 16 pikseldan 2 marta kattaroq qilmoqchi bo'lsam, 200% masalan. Yoki kichikroq qilmoqchi bo'lsam, 60%. Ana kichkina qoldi fontlar. Buni men 18 piksel deb qoldiraman. Sal 16 pikseldan kattaroq bo'lib turadi. Undan keyin fontni qalinligini ham o'zgartirsa bo'ladi. Masalan, shuni qalinroq qilsak ham bo'ladi. Bu uchun font weight dedi. Fontni og'irligi degani. Bold
deb yozsam qalinroq bo'ladi. Mana. Bunga qaraganda bu qalinroq bo'ldi chunki font weight'ni bold qilib berdik. Bold degani qalin degani. Keyin buni raqamlar ham raqamlar bilan ham bersak bo'ladi. Masalan 600 yoki 400. 400 deganda mana ingichkaroq chiqdi. Buni boldligicha qoldiraman. Bold bo'lib tursin. Keyin bundan keyin mana bu qatorni bu qator bilan orasini ham o'zgartirsa bo'ladi. U uchun line height ishlatiladi. Line height property esa line height ga o'zi 1 em turadi. 1 em pikselga o'xshaydi. U ham pikseldan kattaroq joyini olaman. 16 mi adashmasam 12 piksel 1 em ga teng bo'ladi. Hozir shu orasidagi joy 1 em da turibdi. Shuni kattaroq qilaman desam 1.5 em qilaman. Mana. Mana bu qatorlarning orasi sal kattalashdi. Shuni 2 em qilaman desam yana ham kattalashadi. Bu fontni olib bunga qo'yaman farqi sezilish uchun. Xo'p. Browserda umuman o'zgartirilmagan payti division mana bu holatda qoladi. Division ma, fontlar mana bu holatda bo'ladi. Bunga stil, mana bu ikkinchi divisionga style bermadik. Birinchi divisionga style bergandik. Mana bunaqa o'zgarishlar keltirdik. Birinchi bo'lib font family'ni Arial o'tkazdik. Mana bu Arial fontlar buna stili boshqacharoq. Buni ilgaklari yo'q, ya'ni sans serif, bu esa serif ekan. Mana chiziqchalari bor. Mana L harfida chiziqchalari bor, bunda esa yo'q. Keyin font size bilan fontni kattaligini o'zgartirdik. Font weight bilan qalinligini o'zgartirdik. Line height bilan orasidagi qatorlarning orasidagi balandligini o'zgartirdik. Shu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar shulardan iborat edi. Kelasi videoda shu paragraflarning kengligi, balandligi, keyin bitta paragraf bilan ikkinchi paragrafni orasidagi joylar, anshular haqida gaplashamiz. Ya'ni o'sha property va value tasligimizda davom ettiramiz. Rahmat.